aleyküm assalam. Kelerdiniz? Huzur telefon kılayımın deyip durdum. Ya barayım mı ki? Ya telefon kılayım mı? Huzur, siz de hem kuturup koydum ha. İşkanede birlikte hatlarım var idi. Bu yurtmençilere yuvarladıkken. Uşenge uşlanıp kaldım. Bola siz ki işimi tüketmezden çıkıp git olmayayım ha. Hayır, şimdi siz şundaysınız da. Eğer uşa işkanedekilerde urnada bulganımda, ya ki rehberin urnada bulganımda, hem işkanedekilerini toplayıp, bana en yakşı mutakassisimiz, yakşı işçimiz deyip medal vergen bulardım. Menge medal şart emas. Kabul eke bilasizmi? Bo'lim boshlig'imiz boshqa ishga ko'tarilib ketdi. Menimcha endi bu lavozimga meni tayinlashsa kerak. Ha, senimi? Ha, nima men bunga arzimayman? Agar bilsangiz, bu lavozimga ishxonada mendan boshqa loyiq nomzod yo'q. To'g'risini aytganda meni ishxonada hamma qadrlaydi, hurmat qiladi. Nega shubha qilarkanman? Yaxshi ishchi, yaxshi mutaxassisni hamma ish joyida qadrlaydi. Bilasizmi, Qobil aka, men ishim juda ham yaxshi ko'raman. Kelgusida katta-katta rejalarim bor. Men uchun ishim juda ham muhim. Ha, endi Aziza shunaqa-yu, lekin erkak kishi topib tutib kelsa, ayol kishi uyda farzandlarni tarbiyasi bilan, oilasi bilan shug'ullansa yaxshi emasmi? Bola-chaqa, uy-ro'zg'or ishlari bu o'z yo'liga. Bu ham kerak albatta. Lekin ayol kishi ham jamiyatda o'z o'rnini topishi kerak-ku. Bu mening birdan-bir orzuim. Yoki siz bunga qarshimisiz? Yo'q, nega qarshi bo'lar ekanman? Balki to'g'ridir. Lekin nima bo'lganda ham ayol kishi uchun oila birinchi o'rinda bo'lishi kerak. Hamayli. Yur ketdik, aylanamiz. Qalaysan do'konajon, yaxshimisan? Yaxshi yuribsanmi? To'y harakatlar bilan charchab qolmayapsanmi? Yo'q, rahmat. Meni to'y bilan ishim yo'q. Hammasini uydagilar bilishadi. Qolaversa, to'ygacha hali vaqt bor-ku. Shusiz ham, meni ishlarim ko'p, shuni bilasan-ku. Voy, senga ish bo'lsa bo'lgani. Ha, aytgancha, nima deb o'ylaysan? Loyiham tasdiqdan o'tarmikan? Voy, ha, albatta o'tadi. Umid qilaman. Menga qara, ishxonadagi so'nggi yangiliklardan xabaring bormi? Yo'q. Nima bo'ldi, tinchlikmi? Sizlarni bo'limingizga Hidoyatovni bo'lim boshlig'i etib tayinlashdi. Nima? Bo'lishi mumkin emas. Murod Hidoyatovni bo'lim boshlig'i etib tayinlashdi? Bo'lishi mumkin. Hidoyatov Murodjon bo'limingiz boshlig'i etib tayinlandi. Qanaqasiga axir u ishga kelganiga hali hech qancha vaqt bo'lmadi-ku. Qolaversa, u hali mustaqil bir loyiha ham yaratgani yo'q. Aytmasang ham bilaman. Biznikilar ham hayratda. Lekin nima ham qila olardik? Voy, mayli, o'rtoqjon, men shoshilayapman. Shoshma. Muxlis, sen adashmayapsanmi? Qanday qilib u kelasi yo'q odamni bo'lim boshliq qilib tayinlash mumkin? Qolaversa, bilasan, o'tgan oyda korxonani ishini rasvo qilgan edi. Shunga qaramasdan bo'lim boshliq qilishdimi? To'g'ri, biroz kallasi yo'qroq, lekin vaqt o'tib, tajribasi ortadi, o'rganadi. Odam qilgan ishni odam qiladi-da, muncha asabiylashasan? Muxlis, bilasan-ku, bu joyda men ko'zlab turganimni. Bilaman. Ammo sen ham bir narsani tushunginda. Sen ayol kishisan, ertangindan turmush qurasan, farzandli bo'lasan. Keyin nima bo'ladi? Nima bo'lishi kerak? Men uyda o'tirib, bolasiga qarab o'tiradigan ayollar toifasiga kirmayman. Men ishlashni xohlayman, karyera qilishni xohlayman. Sen bilarding-ku. To'g'ri, tushunaman. Lekin direktorimiz bu lavozimga erkak kishini loyiq deb topdilar-da. Nima ham qila olardik? Shunaqasi ham bo'lishi mumkin. Bo'lishi mumkin ekan. Mayli, dugonajon, men shoshilyapman. Yana ko'risharmiz. Assalomu alaykum, mumkinmi? Va alaykum assalom. Keling. Kiring. Chizmalar tayyor bo'ldimi? Chizmalar tayyor, hammasi joyida. Ammo men boshqa bir muhim masala bo'yicha gaplashgani kirganman. Xo'sh, eshitaman. Nima uchun bo'lim boshlig'i etib Hidoyatovni tayinlaganingizni bilsam bo'ladimi?
Qachondan qo'l ostimdagilarga hisobot beradigan bo'ldim? Siz mendan ham yaxshi bilasiz. Bu odam eplolmaydi bu ishni. Nega bu qarorga kelganingizni bilsam bo'ladimi? Uni bu lavozimga tayinlamasligingiz kerak edi. Kimni qayerga qo'yish kerakligini balki men hal qilaman. Qo'limda bo'lsin hammasi. Murodjon. Murodjon Davlatovich. Rahbaringiz ekanligimni unutmang. Mayli, sizni qiling. Kelamiz, sizni chaqiramiz. Aklımı sığdır olmuyor. Kim kılgen bolsa ham, avvaldan rejalaştırgen. Sen gem hayır olman. Ama kılardın şimdi kılıp. Yani kimsen, Dilshod Akbarovichga. Senim yarım yetişip etmegen. Muhlis, ama da böyleysen. Kim kılgen bolsa mümkün? Murat'ın özü kılgen desen, ama o şakını Murat'ın özü yok edi. Menimcha iroda qilgan. Iroda? Chunki u o'sha kuni telefon o'ynab o'tirgandi. Aniq shu qilgan. Nega endi iroda? Meni unga hech yomonligim yo'q edi-ku. Qo'limdan kelgancha yaxshilik qilsam. Shunaqa bo'lishi ham mumkinmi? Nega hayron bo'lasan? Axir Qobila kim bilan bitta maktabda o'qishganidan xabaring bor-ku? Qolaversa, maktab paytida uni sevib yurganini ham eshitgansan, to'g'rimi? Qo'ysang-chi, maktab davrida bo'lgan bo'lsa bo'lgandi. Voy, biram sodda sanay, o'rtoqjon. U sendan qasos olyapti. Balki sen haqdirsan. Voy,
Ana, kuyov bolani o'zlari ham kelyaptilar. Mayli, men sekin bora qolayman. Ya salom go'zal qizlar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshi. O'zingizlar qalaysizlar? Yaxshi, rahmat. Mana malikangiz, esonomasi sizga topshiryapman. Endi men bora qolay. Mayli o'rtajon, yaxshi o'tiringlar. Mayli, sog' bo'ling. Huy. Ha? Aziza tinchlikmi? Kayfiyating yo'q. Hammasi tamom bo'ldi. Ha nima bo'ldi? Bunchalik kayfiyating tushiradigan. Birovga aytishgami uyalasan kishi. Tug'ilgan kunimda Dilshod Akbarovichni taklif qilgandim, esingizdami? Xo'p. Shuni kimdir tasvirga olib, Dilshod Akbarovichga ko'rsatganmish. Qayerdan bilding? Shaxsan o'zlari aytdi. Voy, o'sha pech yer yorilsa-yu yerga kirib ketsam, sharmanda bo'ldim. Osmon uzilib yerga tushdimi deb o'ylabman. Shumi? Shumi degan emasmi? Endi men uchun hammasi tamom bo'ldi. O'smayman. O'sishimga ham yo'l qo'yishmaydi. O'zi ishxonamda bo'lim boshlig'imiz bo'shagandan keyin ishxonamda turli xil gaplar yurgandi. Uni o'rniga endi sen boshliq bo'lasan deb. O'zim ham juda ham xohlagandim. Lekin bunday bo'lmadi. Bu joyga boshqa odam tayinlashdi. Nima bo'pti? Juda yaxshi. Boshqa odam bo'lsa bo'laversin. Nima qildi shunga? Yo'q, boshliq bo'lmaganim emas. Ishxonadagilarni rahbarimiz oldida yomon vaziyatga tushib qoldim. Kim bunday qilish mumkin ekan? Menga kimning xizmati bor ekan, hech tushuna olmayapman. Qobil aka. Tudum-tudum. Dedektiv voqea bo'pti-yu. Iltimos, ustimdan kulmang. Hech ham detektiv emasdi. Xo'p. Lekin bir odamdan gumonim bor. Aniqlamay turib, hali hech narsa deya olmayman. Kim ekan o'sha gumoning bor odam? Bilsak bo'ladimi? Sizni maktabdagi, aniqrog'i bolalikdagi muhabbatingiz, Iroda. O'ylab gapiryapsanmi? Qanaqa bolaligimdagi maktabdagi sevgan qizim bo'ladi, muhabbatimmi o'sha? U mendan 3 sinf yoki 4 sinf pastda o'qigan u. Sizni sevgan ekan. Balki turmush qurayotganimizni ko'ra olmayotgandir. Yo'q, ey. U unaqa qiz emas. U aqlli qiz u. Unaqa ish qo'lidan kelmaydi. Iltimos, yonini olavermang. Uni deb hamma ishlarim chippakka chiqdi. Ishxonadagilarni oldida, boshlig'imiz oldida sharmanda bo'ldim. Kim degan odam bo'ldim, ayting. Ishxonadagilarni oldida, boshlig'imiz oldida endi qanday qilib yuzimni ko'tarib yuraman? Menga qara, Aziza. Ishlayverasan. Nima bo'pti? Kun o'tgan sari hammasi unut bo'lib ketadi. Hammasi joy-joyiga tushib ketadi. Hech bundan xavotir olma. Siz meni tushunmayapsiz, shekilli, Qobil aka. Bo'lsa biz ham ishga tayyormiz. Baraka toping. Katta yordam qildingiz. Ayniqsa ana aytgan ishimga yo'q demaganingiz uchun katta rahmat. Oldingizga qarz bo'lib qoldim. Omon bo'ling. Yaxshi kunda ko'rishaylik. Rahmat, rahmat. Ko'p ishlaymiz hali birgalikda. Rahmat, rahmat. Hormang, Qobil aka, hormang. Bu yerda nima qilib yuribsiz? Iya, Azizaxon. Birinchidan assalomu alaykum.
sizni boshlig'imizda nima ishingiz bor? Tushunmadim. Sizga hisobot ham topshirishim kerakmi? Men hammasini endi tushundim. Voy, Aziza. Aziza, hey, to'xta. Aziza, nega to'xtamaysan? Nima bo'ldi? Men ahmoq sizga ishonib o'tiribman. Gap so'zlaringizdan anglashim kerak edi. Tushunmadim. Nimani anglashing kerak? Nimani tushunmaysan? Endi tushundim. Nima uchun ayol kishi uyda o'tirish kerak deganingizda. O'sha kungi voqealarni ham siz uyushtirgansiz. Ovozimni ham telefonga siz yozib olgansiz. Nima? Siz meni ishlashimni, hayotda o'z o'rnimni topishimni xohlamagansiz, shundaymi? Aziza, noto'g'ri tushunma. Bu yerga o'zimni reklamam uchun keldim. Buyurtma bergani. Keyin boshlig'ing bilan sen to'g'ringda gaplashdim. Shu Aziza degan xodimingiz reklama qilib bersin dedim. Nima yomonmi? Afsus. Kech qolibsiz. Endi bu ishni boshqa odamga berishga to'g'ri keladi. Niyatingizga yetdingiz. Chunki men bo'shash haqida ariza yozyapman. Aziza, o'ylab ko'r. Xato qilyapsan. Mumkinmi? Sizga mumkin-da. Qandaysiz, Aysaxon? Rahmat. Charchamayapsizmi? Yo'q. Menga vaqt ajrata olasizmi? Albatta. O'z yoshingiz. Xudoga shukr. Sizdan xafa bo'ldim. Oy, nega? Sizni xafa qiladigan ish qildim? Ha, bu uzun quloq gaplarga qaraganda ishdan ketmoqchi ekansiz. Shu gaplar rostmi? Gap yo'q deding. Ha, rost. Yaxshiroq ish topdim. Sizga yolg'on gapirish yarashmas ekan. Siz Murodning qo'l ostida ishlagingiz kelmayapti. Shunga ketyapsiz. Yo'q. Unday emas, Moldova. Ishdan bo'shashga shoshilmang. Murod uylanyapti ekan. Oilali bo'lsa, balki o'zgarar. Murod aka uylanyapti. Ha, to'yi bo'lyapti ekan. Sir boy bermaydi ya, miq etmaydi ham. Kelin bo'larimizda eshitdik. Kelin bola ham o'zimizda ishlar ekan. O'zimizda? Xo'sh, kim ekan? Kim bo'lardi? Kadrlar bo'limidagi Iroda-da. Irodami? Ha. Tovba. Kiyo bola ham, kelin bola ham o'zimizdan bo'la turib, yangilikni hammadan keyin eshitib yursa-ga. Hay, aytishadi-yu. Mana surprizu, ana surpriz. Ana televizoru, mana kiriyodigan mashina. Bo'ldi, siz ham qo'ymaysiz. Ha, yaxshi bo'pti-da. Mayli, baxtli bo'lishsin. Ha, yoshlarimiz baxtli bo'lishsin. Azizaxon, ishdan ketishga shoshilmang. Yaxshilab o'ylab ko'ring. Balki fikringizdan qaytarsiz. To'g'ri. Sizdagi kadrlar hammaga kerak. Lekin ishxonamiz ham yomon emas-ku. Rahmat, Mavlud opa. Mayli. Hal bu haqda yana gaplashamiz. Mayli. Xo'sh, o'rtoqjon. Ta'tillar qalay o'tayapti? Ta'til yaxshi, lekin ishlash undan ham yaxshi. Ha, to'g'ri. Menga qara, nega kayfiyating yo'q? Hali ham Qobilakadan xafamisan? Ish qilib to'yini to'xtatmadingmi? Yo'q, nimaga to'xtarkan? Men qilmadim deyaptilar-ku. Lekin o'sha kuni boshliqni xonasidan chiqib ketayotganini o'z ko'zim bilan ko'rgandim. Yana bilmadim. Aziza, uni ham tushunginda. Ba'zi bir erkaklar shunaqa, ayoli o'zidan yuqori lavozimda bo'lishini xohlashmaydi. Demak, u shunaqa erkaklar toifasiga kiradi. Nima ham qilarding? Ishonay shu ekanda. Nima ham qilardim, to'g'ri. O'zi ishlagim ham kelmay qolgandi. Unday dema. Hali hammasi o'z o'rniga tushadi. Orzularingga erishasan, hali ko'p ishlaysan. Rahmat. Kayfiyatingni tushirma. Ishxonada nima gaplar? Ishxonada yangilik, Murod aka uylanyapti. Qaysi Murod?
O'zimizda bo'lim boshqa Murod aka. Nimalar deyapsan? Qaysi Murod? Qanaqasiga uylanadi? Voy. Murod aka Irodaga uylanyapti. Mavluda opa yolg'on gapirmasa kerak. Shxonada duv-duv gap. Hamma biladi-yu. Nimalar deyapsan? Qanaqa Iroda? Qanaqa Murod? Adashmayapsanmi? Nega adashaman? Tushunmadim. Senga nima bo'lyapti? Kechiraman. Maras. Voy ablah. Kechiraman. Nimalar qilib qo'ydim? Nima bo'lyapti, muxlis? Nimalar qildim men, ahmoq? Muxlis, ishonma gapi. Muxlis, tinchlikmi nima bo'ldi? Menga foydalandim u. Kim? Nimalar menga foydalanibdi u? Tushuntir biroq gapir, nima bo'lyapti o'zi? Voy maras. Muxlis. Gapirsang-chi, nima bo'ldi? Bo'lto, nima bo'ldi, gapir. Maras, maras aka, u bilsam menga foydalanibdi u. Tushunmadim, kim senga foydalanadi? Turib qol u mingdan, tur. Hamma bizga qarayapti, nima bo'ldi o'zi? Aziza, meni kechir. Men tushunmayapman, men seni nega kechirishim kerak? Tushuntirib biroq gapir, o'rto. Murod, birinchi kun ishga kelgandan beri uni yoqtirib qolgandim. Xo'sh. U boshliq bo'lish niyati borligini aytgandan keyin unga yordam berishni xohladim. Shunday qilsam meni yoqtirib qoladi deb o'ylagandim, tushunyapsanmi? U esa mendan foydalangan ekan. Endi nima qilaman Aziza? Sen oldingda nima degan odam bo'ldim? Meni kechir Aziza. Demak, bo'lgan voqealarga sen sababchi ekansan. Kechir meni Aziza, kechir. Men senga xiyonat qildim. Kechir. Sen yosh bola emassan, Muxlis. Inson xiyonat qilsa, bu albatta xiyonat qaytishini bilishing kerak edi. Aziza! Nimalar qilib qo'ydim?